Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun ikkinchi dars. Men sana javob bera olmayman. Ba'zida bir savol bir umrlik o'zgarishning boshlanishi bo'ladi. O'tgan darsda biz faqatning hayotida hamma narsa bor bo'lib ko'rinsimi, ichidan yemirilib ketganligini ko'rgan edik. Do'stlarning taklifi bilan u oxiri psixikalik maslahat olish uchun psixologning yoniga boradi. Balkim sizmi faqaga o'xshash o'ylagan bo'lishingiz mumkin. Endi mening barliq masalamni psixolog hal qilib beradi deb. Ammo kitob bizni dal mushu yerda hayron qoldirdi. Ya'ni kitob bunday tasvirlaydi. Fakat eshikni asta ochtirib kirdi. Uy intayin jimjit. Uy ichida ko'zni qamashtiradigan narsalar yo'q. O'tirdi faqat ikki dona o'rindiq bor. Psixolog o'rnidan turib kulimsirab, "Xo'sh keldingiz Paqa" dedi. Paqa o'ltirdi. Ammo hech nima deya olmadi. Uyda jimjitlik hukm surdi. 1 minut, 2 minut, oxiri Paqa beshini ko'tarib, "Men nima bo'layotganligimni bilmayman" dedi. Ya'ni menga nima bo'layotganligini bilmayman dedi. Psixolog faqat beshini lang'ishtirib, davomlashtiring dedi. Paqa so'zlayotdi. Psixolog bo'lsa anglayotdi. Do'stlar, bu yerga diqqat qildinglarmiki, psixolog texicha bir qitimmi sen mundaq qil yoki undaq qil yoki bu sening xatoliging deganday gaplarni qilmadi. U faqatlam angladi. Bu oddiy ko'rinadigan ish. Amaliyotda psixologiyadagi eng qiyin mahoratlarning biri. Undaqda yana kitobimizga qaytib kelaylik. Fakat birazdan keyin so'radi. Siz mening masalamni tushunyapsiz? Psixolog kulimsiradi. Men tushunishga tirishyapman. Fakat yana so'radi. Undaqda men nima qilishim kerak? Qanday qilishim kerak? Psixologning javobi nihoyatda qisqa bo'ldi. Hozircha hech nima. Paqa hayron qoldi. U ichida men maslahat so'rab keldim. Bu odam bo'lsa, menga hech nima deb javob beryapti. Menga hech qanday bir qanday qilishimni menga deb bermayapti deb o'yladi. Qani do'stlar, mishahada sizlarni bir o'ylab beqinglar, agar siz Moşu psixologning o'rnida bo'lgan bo'lsangiz, nima qilardingiz yoki nima degan bo'lgan bo'lardingiz? Balkim siz ko'proq dam oling, sayohatga chiqing, do'stlaringizdan ko'proq uchrashib bering, aktiv o'ylang, ya'ni pozitiv o'ylang degandek gaplarni qilishingiz mumkin. Lekin psixolog nima ishqa bundaq demadi? Chunki psixolog bu yerda bir haqiqatni biladi. Ya'ni odam o'zi bayqamagan javob boshqalar qancha qatim takror aytgan bo'lsa-mu, u yurakka tegmaydi. Yani adam şu cevabını yüzü bayqamagacha boshqalar uningga qancha qatim aytib bersimi, u javob u kishining yuragiga tegmaydi. Undaqda biz hayotdan bir misol olib ko'raylik. Bir bola velosiped minishni o'rgatdi. Dadasi uning yanida mangadi. Agar dadasi butun yo'l bo'yi velosipedni tutib masa bola yiqilmaydi. Lekin
u bola hargizmi velosiped minishni o'rganolmaydi. Bu yerda dadasi cho'qim bir kuni qo'lini velosipeddan qo'yib yetish kerak. Shundala bola tamponliqni o'zi tepib velosiped minishni o'rganoladi. Bu yerda psixologning qilayotganimi dal mushundaq. Ya'ni u paqaning hayotini o'zining o'rnida yashab bermaydi. O paqaning o'z putida uyri turishini o'rganishiga yordam beradi. Yana bir misol ko'rib baqayli. Ya'ni o'zingizdan so'rab beqing. Siz qayg'urdingiz. Bir do'stingiz sizga o'zingni erkin tut dedi. Yana bir do'stingiz hammasi yaxshi bo'lib ketadi dedi. Siz rastilla yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yoki bir odam yoningizda o'ltirib, hech qanday hukm chiqarmay, sizning gapingizni oxirigacha anglagan vaqt sizga texmi tasalli bo'lganmi? Ko'pincha kishilarning javobi ikkinchisida bo'ladi. Chunki inson hammadan burun anglanishga ehtiyojliq. Endi bu darsimizdagi kitobninki burilish nuqtasi bo'lsa, paqa bilan psixologninki dialogidan keyin biroz vaqt o'tgandan keyin psixolog past ovozda mundaq deydi. Paqa, men sening masalangni hal qilib bera olmayman dedi. Paqa nihoyat hayron qoldi. Psixolog so'zini davomlashtirdi. Lekin men sening o'z javobingni tepishingga yordam bera olmayman dedi. Bu jumla Paqaning hayotini o'zgartiradigan tunji qadam edi. Shuning bilan bugungi darsning mazmuni shuning bilan tugidi. Endi bu dars oxirida bizning odatimiz bo'yicha sizlarga yana tuvandagidek mashg'ulashtirdim. Ya'ni bugun bir kishi siz bilan paranglashsa, uning gapini bo'lmang. 5 minut bo'lsa-mu faqat anglang. Maslahat berishga oldirmang. Faqat mundaqda. Men seni anglayapman. Ya'ni men sening gaplaringni anglayapman. Nalamda. Balkim siz o kishiga bergan eng cho'ng sovg'at dal mushu bo'lishi mumkin. Do'stlarimsa, biz bu yerda shu narsani his qila olamizki, biz bu darsdan shuni xulosa qila olamizki, ya'ni biz doim yaxshi so'zligichi bo'lishga tirishamiz. Lekin bu yerda psixolog bizga boshqa bir darsni o'rgatyapti. Ya'ni yaxshi maslahatchi eng ko'p so'zlagan odam emas, balki eng yaxshi anglagan odamdir. Ba'zida bir samimiy sukut uzun bir nutqdanmi ko'p shifo bo'ladi. Xo'sh do'stim, shuning bilan bugungi darsimiz mushada oxirlashdi. Endi kelarki soatlik darsda, 3-darsda biz psixolog Paqadan o'ylamagan bir savol so'raydi. Ya'ni balaliqing qanday o'tgan deb. Paqa bu savolga javob berishga boshlaganda, u o'zining bugungi azoblarining jiltizi hozirda emas, balki necha yil burungi balaliq hayotida yushinib yotganligini asta-asta bayqaydi. Undaqda darsimizning davomi qiziqsanglar, diqqatinglar kelar qitimliq darsimizda bo'lsin. Xo'sh, Allohga emanet.